Mana bo'lmasam. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan hurmatli udum kuzatuvchilari. Yana bir mijozimizga турецкий мрамор madonamizni хамелеонка rangidan 4 ta ko'rpacha va yostiqlarni tayyorlab berdik. Bu komplektimizni sizlarga narxini aytishdan oldin ko'rsatib o'taman. Aka, hamma joyini chiroyli qilib ko'rsatib o'ting mijozlarimiz uchun. Mana ko'rishingiz mumkin, bu ko'rpachamizga paxta solingan holati. Qovilganda qanaqa chiroyli. Juda ham qovoqlari bilinadi. Ranglarini endi gapirmasa ham bo'ladi. Astarga e'tibor bering. Paxtali gold satinda rangiga moslab qo'yib tayyorlab berganmiz. Hamda bu ko'rpachamizda lo'la yostig'iga e'tibor bering. Rosa ham chiroyli, tiniqligini qarang uni rangini. Hamda brendimiz Udum, ko'rishingiz mumkin. To'rtburchak yostig'iga ham e'tibor bering mana aka. Juda ham sifatli qilib tayyorlangan. Paxtalar juda yaxshi holatda solingan. Hurmatli Udum kuzatuvchilari, ko'rib turgan komplektingiz razmerlari ikkita 280lik ko'rpacha, ikkita 260lik ko'rpacha, oltita 60x60 to'rtburchak yostig'i, to'rtta lo'la yostig'i tayyor holati 7 million 80 ming so'm. Kimga shunaqa ishonchli va sifatli matolar kerak bo'lsa, Udumga murojaat qiling, Udumga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.